Assalomu alaykum YouTube kanalimni ko'ruvchilar. Mana meni o'tgan yili iyun oyida roza sprey rozalardan qilgan ko'chatlarim bor edi. Yettitaga qilgan edim. Mana yettitasi ham ko'karib turibdi, qishdan chiqdi. Buni ham men bitta salqin yonmaydigan кладовка xonaga qo'yib qo'ygan edim. Mana уже yangi barglari chiqib, ko'karib kelyapti bu ham. Atay mana nimada bahordagacha saqlab chiqdim. Buni endi bizlar mana erta bahor bo'ldi, boshlandi. Endi mana mana atirgullarga o'xshab, mana bularni ham olib yangi ratlarga mana ekib yuboramiz. Shunga bular tayyor уже. Bularni olib endi yerga ekib yuborsanglar bemalol bo'ladi. Nega desanglar, qishdan qishlab chiqdi bu atirgullarimiz mana. Yangi eski barglarni to'kib, mana yangi barglarni chiqardi. Buni endi bemalol qo'rqmasdan yerga mana atirgullarning qatoriga ekib tashlab bersa bo'ladi. Hammaga mana opa, shu gullaringiz sprey rozalarimiz turibdimi? Qani degan edinglar, mana atirgullarim, sprey rozalarim turibdi. Endi buni bahor keldi mana bugun 1 aprel. Endi olib огород ga ekib yuboraman ratiga, o'zini joyiga ekib qo'yamiz. Ochilganida yana men sizlarga bitta video обзор qilib beraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Like bosishni unutmanglar.